8-10 may kunlari AQShning Kaliforniya shtatida an'anaviy Google I/O festivali bo'lib o'tdi. 3 kunlik tadbirning eng muhim jarayonlari haqida qisqacha aytib o'tamiz. YouTube'dagi vloggerlarning fikriga ko'ra, bu yilgi konferensiya avvalgilarga nisbatan ancha qiziqarliroq bo'ldi. Unda taqdim etilgan ilk yangilik Gmail pochta xizmati bilan bog'liq. Endi kimgadir elektron xat yozishni boshlasangiz, sun'iy idrok boshlangan fikrni yakunlovchi takliflarni keltiradi. Yo'q, shunchaki to'liq so'zni yozib bermaydi, balki butun gapni aniq fikr bilan tugallay oladi. Navbatdagi yangilik Google Foto ilovasi bilan bog'liq. Dastur suratda bor insonlarni o'zi aniqlaydi va taniy oladi. Shuningdek, eski tushirilgan qora-oq rasmlarni birgina klik orqali rangli ko'rinishga keltirish ham mumkin. Endi undan hujjatlarni skaner qilish maqsadida foydalansa ham bo'ladi. Konferensiyada Google Androidning yangi 9-chi, ya'ni Pi versiyasini taqdim etdi. Hozirgi kunda uning Alpha Beta versiyasini siz ekranda ko'rib turgan kompaniyalarning ba'zi model egalari o'rnatib olishlari mumkin. Operatsion tizimdagi asosiy o'zgarishlar boshqaruv bilan bog'liq, ya'ni avvalgilarga qaraganda ancha osonlashtirilgan. Pastki qismida 3 ta virtual tugmalari mavjud. Talab etilsa, xuddi iPhone ga o'xshatib, bittasini qoldirish mumkin. Shuningdek, ko'p oynali rejimi ham ancha yaxshilandi. Oshkor etilgan sirlari hozircha shular. Google Assistant tashrif buyuruvchilarni qoyil qoldirgan texnologiyalardan biri aynan u bilan bog'liq. Endi u bir emas, 6 xil ovozda gapira oladi. Yaqin oylarda esa u rus tilini ham tushunishni boshlarkan. Afsuski, o'zbekchasi yo'q. Endi har bir buyruqni berishdan avval OK Google deyish shart emas. Shunchaki gaplashishda davom etaverasiz. Endi sun'iy idrok evaziga assistant sizning o'rningizga turli buyurtmalarni bera oladi. Masalan, istalgan sartaroshxona yoki restoranga qo'ng'iroq qilib, operator bilan o'zi suhbat olib borishi mumkin. Pizza buyurtma berish kerak bo'lsa, pizzeriya bilan o'zi bog'lanadi va qanday taom soat nechiga, qayerga yetkazilishi kerakligini tushuntiradi. Eng qizig'i, jarayon juda ham tabiiy kechadi. I'm looking for something on May 3rd. Sure, give me one second. Sure, what time are you looking for around? At 12 p.m. Okay, perfect. So I will see Lisa at 10 o'clock on May 3rd. Okay, great. Thanks. Great. Have a great day. Bye. Qiziq. Kelajakda Google Assistant qo'ng'iroq qilib aynan o'ziga o'xshash ilovaga duch kelib qolsa, nima bo'lar ekan? Shuningdek, foydalanuvchilarga mos yangiliklarni aks ettirib turadigan Google News dasturi ham taqdim etildi. Google Maps esa AR texnologiyasini ham qo'llashayotgani ma'lum bo'ldi. Aniqrog'i, borish kerak bo'lgan manzilni xaritada belgilab, ekranda ko'rib turganingizdek foydali ma'lumotlarga kamera orqali ega bo'lish mumkin. Shuningdek, qiziqarli yo'l ko'rsatuvchini tanlab olib, uning orqasidan belgilangan nuqtaga oson yetib olsa bo'lar ekan. Aytgancha, Android P'ning yangi imkoniyatlari va funksiyalari talaygina. Ular bilan batafsil keyingi ko'rsatuvlarimizda tanishib olishingiz mumkin. Bu yilgi Google I/O konferensiyasi haqida fikrlaringizni esa ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda kutamiz.